Shuhrajon aka, assalomu alaykum. Hayit ayyomlar muborak bo'lsin avvalambor. Mana shu Farg'ona, shu Oltariqlik mirishkorlarni shu yo'qlab, hayit arafasida bir tabriklash maqsadida tashrif buyurdik. Mana bu yil ko'zojilar jamiyatining 90 yilligi nishonlanyapti, butun respublikamizda bir katta bayram. Ularning ichida bir juda ham iqtidorli, mana shu sizga o'xshagan mehnatkar, serg'ayrat, intiluvchanlarni bir alohida biz ko'rsatuvlar qilyapmiz. Biz bormiz degan yoshlar kanalida shuna ko'rsatuv joriy qilindi. Ana shuni rejalashtirish maqsadida sizni oldingizga tashrif buyurdik. Bu bir kichkinagina reja qilamiz, xudo xolisi bugun. Mana siz haqingizda eshitib juda ham bir xursand bo'ldik. Shunchalik bir bog'dorchilikni bir yuqori nuqtalariga, bog'dorchilikni, uzumchilikni rivojlantirishga bir katta ulkan hissalar qo'shish bilan bir qatorda o'sha bir sizdan har zamonda do'stlar ham maslahat so'rab turadigan bir holatlar bo'lar ekan. Keling shu hovlidagi yetishtiriladigan mevalar haqida ikki og'iz gapirib bersangiz. Avvalo shukursizlar, xursand bo'ldim kelganlaringa. Rahmat, ayyomlar sizlarga ham muborak bo'lsin. Rahmat akajon. Bayramlar. Endi haqiqatan ham to'g'ri aytdingiz. Oltariqda ko'z ojizmi, boshqami, dehqonchilikka juda bo'lmasa ham tushunadi. Hali yoshligimizdan shunaqa bir otalarimizni, dadalarimiz oldida yurib, ularni nimalarni eshitib, gaplarini, o'g'itlarini eshitib, ozgina bo'lsa ham nima qolganda endi baribir shu otalar o'g'itlari bor. Bor, xudoga shukr. Endi bilmaganlarimizni so'raymiz undan bundan yosh ulug'lardan, ahli yetadigan odamlar bilan gaplashib o'rganyapmiz hali ham, xudoga shukr. Endi bitta qo'limizdan kelgancha endi vaqtida dorisini sepib, vaqtida nimasini qilib, parvo, bu parvoga bog'liqda, parvarish qilinsa, shu bolani qanday parvarish qilsa inson. Uzumni ham, boshqani ham, meva cheva, bu daraxtni parvarishga bog'liqda, parvarishni o'rnida qilib qo'yilsa o'zidan o'zi bo'ladi, xursand bo'ladida. Mana shu hovlingizda necha xil meva daraxtlari bor, Shuhrajon aka? Endi bitta ko'p, yong'oq bor, gilos, anor, xurmo, olma, uzum, hammasidan bor. Chunki nimadir bo'lmay qolmasin, ertaga bodom bor, bodomni yaxshi nimalardan olib kelib ekkanman, o'sha quvadan olib kelganmiz, anorni ham, gilosni ham, bodomni ham. Yaxshi. Mana asosan o'sha uzumga diqqat qaratadigan bo'lsak, siz aynan o'sha o'ziga xos bir yo'nalishda uzumni o'sha roza degan navi bor ekan. Shundan yetishtiryapsiz. Bu endi ja unaqa bozorgir, bozorda bozori chaqqon bo'lishiga qaramasdan, lekin aynan shunga mehr bergansiz. Buni sabablari nimada? Chaqqon, bozori chaqqon bo'lmasa ham demoqchisiz-da? Ha, ja suyib xaridorlar bir o'zidan o'zi olib ketadigan bir talosh bo'lib olinadigan bo'lmasa-da, lekin shu shunga bir katta mehr bergansiz va bir yetishtiryapsiz. Buni sabablari bormi, qanday? Endi ro'zani men o'zim yaxshi ko'raman. Aha. Mazasini yaxshi ko'raman avvalo. Mazasi yaxshi. U avgust sentyabrga borib juda yeydigan bo'lib qoladi avvalambor. Qolaversa ro'zani bitta yaxshi tomoni kasallikka beriluvchan emas, immuniteti baland deb olib aytganda. Ha. Ne sentineri ortiq. Ha. 3000dan sotsangiz ham, 5000dan sotsangiz ham xafa bo'lmasangiz bo'laveradi. Chunki hosili ko'p. Hosili ser hosilligi bilan qolaversa, og'irligi bilan o'zi nimasini bosib ketadi. Ha, hisobini chiqaradi. Emas, ha. O'shanisi yaxshi. Mana shu hovlidan qancha uzum olasiz bir yilda? Yo, men unaqasini hisoblab ko'rmaganman. Hisoblab ko'rmagansiz, endi hisoblasam barakasi uchadi deysiz-da. Yo, sanash hojati yo'q. To'g'risi. Yaxshi. Endi Shuhrajon aka, mana shu boshqa uzumlardan buni farqi o'sha kasallikka chalinmasligi, o'shani bir ja
katta parvarish talab qilmasligi, boshqa nimalarga o'xshab tezda kasallik tushib qolmasligi bilan ajralib turar ekan. Yana qaysi uzumlarni tavsiya qilgan bo'lasiz? Mana shu Oltari hududida ser hosil va bir katta daromadli uzumlardan biri deb. Asosan mana shu mers deymiz, mers. Buni ham endi mersni ham ekish kerak. Buni mayda donani terish kerak deyiladi, misol. U rozalarda unaqa emas. Maydadon terish naqa degan narsa yo'q. Aslini olganda har qanday uzum bo'lishidan qat'iy nazar parvo qilib qo'yilsa bo'ldi. Yaxshi parvarish qilib, parvarish qilib, tayiga solib, tepasiga sepib, ikkita odam mehr bersa, hammasi ham serdaromad uzum aslini olganda. O'sha chiligini olasizmi yoki Husaynimi, boshqami? Endi mana shu uzum parvarishida albatta bir katta mehr, katta did kerak bo'ladi. Sizga mana shuni parvarishlashda qiyinchiliklar tug'dirilmaydi. Mana masalan, hattoki o'sha ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lmaganlar ham shu darajada uzumlarni parvarishlab, shu darajada bog' yaratishlari o'zi amru maholda. Sizda shunaqa bir holatlarda bo'lsangiz ham shu bir chiroyli bir odam havas qilsa arzigulik bir chiroyli tarab qo'yibsiz, odam havas keladi-da. To'g'risini aytish kerak, bu ishlarni ochiq gap biz qila olmaymiz. Bu nihoyatda qiyin ish. Biz endi hali yo'l-yo'lakay mayda-chuyda ishlarni balkim kutarmiz, lekin bu meni atrofimda menga yordam beradigan insonlar bor. Ularni boshqarasiz-da? O'shalarni boshqaraman. O'shalarni vaqtida maslahatimni beraman. Menga bunaqa qilib berishing kerak, bunaqa bo'lish kerak. Dorisini vaqtida septiraman, vaqtida xomtoyini qildiraman, kestiraman. Uzumlarni mana qanday farqlaysiz? Masalan, mana bu roza. Rizamat, boshqa boshqalarni shuni ham farqlashda bir qanday siz o'zingizni usulingiz bor? Ro'zani endi ta'midan tashqari demoqchisiz? Ha, ta'midan tashqari. Husayni bilan ro'zani farqi bor. Ro'za dumaloqroq, sal dumboq deb. Ha. Nima bo'ladi? U husaynilar uzunroq. Mersilar dumboq, katta-katta uzunroq bo'ladi. Endi Shuhrajon aka, siz mana shu hovlidagi hovli hayotni bir boshqarish bilan bir qatorda shu maktabda dars ham berasiz va o'sha yerda bir madaniy ma'rifiy ishlar bo'yicha ham bir o'zingizda lavozimingiz borda. Bu san'atga qiziqish qanday? Endi san'at bizni yoshligimizdan bu ona qonidan san'atkor bo'lib tushganmiz desam jaliga nimalik bo'lib ketadi-yu, o'sha tug'ma talant deydimi, o'sha yoshligimdan qiziqqanman. Yoshligimdan qiziqib, endi hozir qo'limdan kelgancha bolalarga bilgan narsalarni o'rgatib, bular shu maktabdagi hamkasblarni birlashib, ko'magida bir-birimizga yordam berib, qo'ldan kelgancha ish topib boryapmiz, xudoga shukr. Endi o'sha ko'p cholg'u urib cholinadigan cholg'u asboblarini o'rgatyapsiz ekan bolalarga eshitishimizcha. Keyin shu bilan bir qatorda har zamonda o'sha san'atni ichiga kirgan inson albatta san'atni hamma yo'nalishlarini menimcha biladi deb o'ylayman. Shu jumladan siz ham shu san'at hamma yo'nalishlardan xabaringiz bor. Qo'shiq ham aytib turasizmi xirgoy qilib har zamonda? Men asosan o'sha siz aytmoqchi zarbli asboblar bilan shug'ullanganman yoshligimdan, lekin qo'shiqchilikka davoyim yo'q. Qo'shiqchilikka davoyingiz yo'q? Hazil qilmayman gapni ochig'i, chunki qo'shiqchilik bu boshqa narsa. Hali qassob so'ysa ham, chimchiq so'ysa ham qassob so'ysin deydi. Yo, lekin endi o'sha zarbli asboblar asosan qo'shiqchini o'sha yetalovchisi bo'ladi-da. Karvonboshi. Demak, karvonboshi bo'lgandan keyin bu karvondagilar hamma yo'lni mashaqqati,
o'sha qayerdan burilish kerak, qayerga tushish kerak, qayerdan past bo'lish kerak, qayerga baland bo'lish kerak deb o'sha karvon boshi biladi. Keling endi o'zingiz kimlarning qo'shiqlarini eshitib turasiz ko'proq? Men mana shu ustoz qo'shiqchilar jamiki bizdan oldingi yoshi katta ulug' nimalar mumtoz qo'shiq bormi, klassik hammasini eshitaman. Qolaversa vodiy san'atkorlari, Toshkent hammasini men hech qaysinisini nima qilolmayman. Misol menga mana oshilar yoqmaydi. Nimaga? Men bolalarga o'rgatamanda qo'shiq o'rgataman, qo'shiq yoki cholishni o'rgataman. Men hech narsadan bexabar qolishga haqqim yo'qda. To'ppa-to'g'ri yangi yangilikka, yangilik. Masalan, oddiy misol o'sha ko'pincha eshitib qolamiz, ha palonchi palonda aytibdi, men unaqa demayman, men eshitaman majbur, oxirigacha eshitaman. Menga yoqadi ham kerak bo'lsa yoshlarni san'ati misol. O'sha qaysi usulda aytadi u, repda aytadimi, boshqami? Boshqami? Maqommi? Chunki men o'zim usulchiman misol. Men ertaga qayerdadir to'g'ri kelib qolsam, chop berishim uchun eshitamanda to'g'risi. To'g'ri kelib qoladi shunaqa holat. Yo, men cholarmayman bunga degani u boshqa narsa bo'lmaydi u unaqa desa. Repga ham chop ketishim kerak, ruschaga ham, nemischaga ham chop ketadigan bo'lishim kerak-ku men misol. To'ppa-to'g'ri. Endi Shuhrat aka, bugun bayram. Bugun bir o'sha hayit ayyomi. Keling shu o'zingizga, o'zingiz har zamonda bir musiqalarni cholib, xirgoy qiladigan bironta qo'shiqdan ozgina eshitaylik. Bu muxlislar uchun ham bir qiziq narsa, muxlislar uchun ham bir yaxshi bir kayfiyat ko'taraylik. Chunki mana shunaqa bog'ni yaratgan inson, mana shunaqa bir tarbiya beradigan inson, u har doim hamma narsani eplay oladi degan bir narsa bor. Yo'q, shu ozgina xirgoy qilib bering Shuhrat aka. Endi hozir qo'qqisda o'sha qo'qqistani bizga yaxshi bo'ladi-da, tayyorgarlik ko'rsak qiyin bo'lib qoladi keyin. Shu o'zingizga yoqadigan xohlaganingiz maqom bo'ladimi? Mana o'zingiz har zamonda insonni o'zi bir holi qolganda bir narsalarni yoki mana shu qo'shiq yaxshi chiqibdi-da deb xirgoy qilib qo'yadi-yu, o'shalardan bir ozgina eshitaylik. Mayli ustoz san'atkorlarimiz Sheral Jo'rayevdan bo'ladimi yoki Fattohxon Mamadaliyevdan bo'ladimi yoki xalq qo'shiqlaridan bo'ladimi, ustozot bo'ladimi, qaysi biri o'zingizga ma'qul bo'lsa o'shalardan eshitaveramiz. Chunki bugun bayram, bugun bir yaxshi kun, ulug' ayyom arafasida turibmiz. O'sha o'tganlarimiz, san'atkorlarimizni ham qo'shiqlaridan bo'lsa manimcha yomon bo'lmaydi. Chunki bugun bayram, ularni xotiralarini bir xotirlash ham katta narsa. Bo'lmasa xayolga hech narsa kelmayaptiki to'g'risi. Qani Ruxshon akam ustozni ikki qator yaxshi bo'lardi, yaxshi bo'lardi. Qani odam bo'lib keldik, odam bo'laylik, el yurt dardiga malham bo'laylik. Odam bo'lib keldik, odam bo'laylik, el yurt dardiga malham bo'laylik. Yaxshi, rahmat.